Chorsu ovqat bozorida atiga 20 mingga qorin to'yg'izsa bo'ladimi? Qani ko'ramiz, ketdi. Ko'rib turganinglardek, ovqat bozorida yo'q narsani o'zi yo'q. Kalla pocha deysizlarmi, hasp deysizlarmi, osh, hammasi bor. Jonim, negativda yozganlar kim bo'lsin? Rahmat katta. Lekin 20 mingga na kalla pocha, na osh, na hasbdan hattoki yarim porsiya ham berishmas ekan. Hamma taniydigan o'sha xonimchi xolani oldilariga bordik. Ularda xonim 7 mingdan ekan. Obязательно yeb ko'rishga tavsiya qilamiz. Juda ham zo'r mazasi. Rahmat. Bismillah. Voy, tutunlari chiqib turibdi, lekin vashshi yumshoq. Bismillah. Vashshi zo'r. Hamma joyda tomatdan tayyorlaydi sousini, yo'q bo'ladi pomidordan ekan. Ikkitasiga shundoq to'yasiz. 14 mingga to'liq to'yasiz. Shashlikni bir donasi qiymami, jazmi, jigarmi farqi yo'q. 20 mingdan ekan. Agar non bilan olaman, qornim to'yadi desangiz 5 ming non ekan. Общий summada 25 mingga qorningiz to'yadi. Endi uyingizga borib ovqatlanasiz, qolganini. Uksusi bor-a buni? Bo'ldi. Bismillah. Issiqqina. Menimcha noni bilan olgan yaxshi. O'tirib yeyish kerak edi. Ustida turib yevordik. Ko'ryapsizmi? Sochniligini. Xotiralarni jonlantirmoqchi bo'lsangiz, yoshligingizdagi talabadagi paytlarni eslamoqchi bo'lsangiz, kelib ovqatlanishingizni tavsiya qilaman. Bunaqa mazani restoranlardan hech ham topa olmaysiz.